keyin yiqilasiz hozir. Yiqil bo'ldi bu. To'g'ri gaplashing. Nima gap? Mashinani changini artish kerak. Mashina bizaniki emas u. Hozircha. Artib bo'ldingizmi? Hoyjon. Boshqasini olamiz. Voy, zo'ro. Aytganimmi? Mashina. To'g'ri gapiring. O'g'lim. Ona. O'g'lim. Adasi. Adasi. Surprizimni bilib qoldingmi, o'g'lim? Changini artib qo'ydinglarmi, ona? O'zbekistondagi eng yaxshi kichkinda yo'q mashinani senga sovg'a qilmoqchi edim, o'g'lim. Avtosalon SST Motors o'zimniki, ona. Sovg'a meniki, o'g'lim. Pulini to'ladingizmi bo'pti? Avtosalon seniki, o'g'lim. O'g'lim. Yaxshi ham Xitoyda top 5 talikka kiradigan Beijing mashinalarini o'zim SST Motorsga rasmiy olib kelganim. Garantiyalari bilan sotaman, ona. Yo'qsa shuncha pulni boshqa avtosalonga to'larmidim, ona. O'g'lim.